Hammaga assalomu alaykum. Bugun shunaqa bir ichimdan настроениям yaxshi, bilmadim nimaga. O'zi har kuni настроениям yaxshi. Har kuni Allohimga ming marta shukr deyman. Ertalab turganda, kichkinam bog'chaga olib borayotganda, ofis eshigini ochayotganda, Allohga shukr. Kattalar maktabda, universitetda ishim bor hozir. O'zim yaxshi ko'rib qilayotgan ishim. Har kuni insonlarni ko'nglidagidek o'yi ko'rsatib, ularga yordam berib, ularni xursandchiligini ko'rib, hujjatlarni qilib berishda, ularni yuzini ko'rib, man shunga sabab bo'layotganimni ko'rish, bu juda ham menga baxt va xursandchilik keltiradi. Shu настроениям bilan, shu kayfiyatim bilan sizlar bilan ham bo'lishkim keldi. Hammaga yaxshi kayfiyat tilayman. Kelayotgan Navro'z ayyomingiz muborak bo'lsin. Bugun o'zimga dam berdim. O'zi ertalabdan ofisga bormoqchi edim. Nimagadir uyda bo'lgim keldi bugun. Chunki video встречalarim ham yo'q edi. Ofisdagi ishlarimni qilib bo'lgan edim. Klientlar bor edi. U klientlarni Maryamxon olib ketdilar Erdemliga. Men birpas uyda bo'lib keyin ofisga boraman dedim. Kunim shu uy yig'ishtirish bilan boshladi. Endi o'zi qattiq kino ko'rib, serial ko'rib dam olmoqchi edim bugun. Yo'q, lekin Xudoga shukr. Uylarni yig'gim kelib qoldi, kirlarni yuvgim kelib qoldi. Shunaqa bir yana uy bekasi bo'lish yoqib qoldi bugun. Lekin shunda ham parallelna uy so'raganlar bor edi. Byudjetni uylar 40 ming, 45 mingga, ularni ham обязательно yuborib, hamma klientlardan hol ahvol so'rab, обратный связь olib, ularni xursand qiladigan xabarlarni aytib, sizlarga ham yana aytaman, storiesga ham qo'ydim. O'zbekistonda Navro'z ayyomi, Ramazon oyi munosabati bilan 28-martgacha Kapital Bank Swift переводlarni komissiyasiz qilayotgan ekan. O'shaning uchun agar uy to'lovlarda vaqti kelgan bo'lsa, vaqti kelmagan bo'lsa ham возможностьlar bo'lsa to'lab olinglar. Komissiya ham chunki mayda pul emas, o'ziga yarasha yaxshigina pul u ham. O'shaning uchun u yoqmoqchi bo'lgan o'zbekistonliklar olib olinglar. Komissiya yo'q paytdan foydalanib olinglar. Bu ham juda ham yaxshi holat bo'ladi. O'shanga bugun shunaqa uy bekasiman, ovqatlar qildim, gullarimga qaradim, gullar ekdim. Sizlarga ham ozgina ko'rsataman. Mana bugun bunaqa gullar ekdim. Shunaqa qilib o'tdi bugun kunim, o'tyapti. Barcha o'zbekistonliklarni bilaman, Qozog'istonda ham Navro'zni yaxshi ko'rishadi, nishonlashadi. Qirg'izistonda, Tojikistonda barcha Navro'z ayyomini nishonlaydigan davlat inson fuqarolariga Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, O'zbekiston hammanglarni Navro'z bilan tabriklayman. Hayotinglar hamisha Navro'zdagi gullab yashnasin, yorug'lik bo'lsin, yashillik bo'lsin. Yaxshi niyatlaringlarni barchasiga erishib yuringlar. Xonadoninglarda tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Uy olish niyati bo'lganlar qatdan bo'lishidan qat'iy nazar uylarni olinglar. Allohim osongina, yengilgina qilib yetkazsin. Dengiz bo'yida olmoqchi bo'lganlar, sizlar undan ham tezroq yetishib olinglar o'sha niyatinglarga va albatta menga murojaat qilinglar. Men o'zim sizlarga chiroyli xizmat qilib beraman. Sog' bo'linglar. Bugun Aziza uyda.